Bog'ot tumani Xorazm viloyatining janubi-sharqiy qismida joylashgan bo'lib, g'arb va shimolda viloyatimizning Yangiariq va Xonqay tumanlari, Amudaryo bilan, sharqda Xazarasp tumani va janubda Turkmaniston bilan chegaradosh. Bugungi kunga kelib tumanda bir qancha ishlab chiqarish korxonalari, madaniyat uyi, istirohat bog'i, maktabgacha ta'lim muassasalari, maktablar, musiqa maktablari, kutubxona, markaziy kasalxona, sport va sog'lomlashtirish majmui faoliyat ko'rsatmoqda. Tug'ruqxona davolash profilaktik muassasasi bo'lib, asosan ayollarga homiladorlik, tug'ruq va chilla davrlarida malakali tibbiy yordam ko'rsatadi hamda ularga xos akusherlik kasalliklarini davolaydi. Shuningdek, chaqaloqlarni parvarish qilish va tegishli yordam ko'rsatish ishlarini olib boradi. 1996-yildan boshlab O'zbekistondagi mavjud tug'ruqxonalar tug'ruq majmui deb yuritilmoqda. Tug'ruqxonalar boshqa davolash profilaktika muassasalari, xususan oilaviy poliklinikalar bilan bog'liq holda ish ko'radi. Bu esa ota-onalar va bolalar salomatligini muntazam nazorat qilish imkonini beradi. Turar joydan qat'iy nazar, ko'zi yoriydigan ayollarga zarur hollarda tug'ruq majmuida zudlik bilan akusher-ginekologik yordam ko'rsatiladi. Bugungi kunda Xorazm viloyatida onalar va bolalar uchun tug'ruq majmualari, perinatal markazlar, har bir tuman markaziy kasalxonalari tarkibida tug'ruq bo'limlari faoliyat ko'rsatmoqda. Xo'sh, bugungi kunda farzandlarning sog'lom tarzda dunyoga kelishi va parvarishi bilan bog'liq qanday muammolar kuzatilmoqda? Oilaviy hayot ostonasida turgan yoshlar va homilador ayollar uchun davlatimiz tomonidan qanday imkoniyatlar, zarur shart-sharoitlar yaratilmoqda? Shu kabi savollarga javob topish maqsadida ijodiy jamoamiz bilan birgalikda tug'ruq majmuida bo'ldik. Tug'ruq majmui 85 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, tug'ruq bo'limi, ginekologiya bo'limi, homiladorlar patologiyasi bo'limlaridan iborat. Tug'ruqqa yordam berish muassasasi ayollarga onalik huquqlarini himoyalash yuzasidan ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatadi. Shuningdek, irsiy kasalliklarni oldini olish va davolashda tegishli tibbiy genetika tekshiruvlarini olib boradi. Bu borada kasbiga sadoqatli akusher-ginekologlarimiz tug'ruqni o'z vaqtida amalga oshirilishiga juda katta e'tibor qaratmoqdalar. Zero sog'lom farzand nafaqat ota-onasining ko'z qorachig'i, balki yurt kelajagidir. Darhaqiqat, sog'lom ota-onadangina sog'lom farzand tug'iladi. Ota-onada qanday xastalik yoki uning asorati bo'lsa, farzandning ham nosog'lom tug'ilishiga zamin yaratadi. Ko'p hollarda bu holat tug'ma nuqsonga sabab bo'lib qoladi. Bolada kasallik rivojlanishiga faqat onani ayblash noto'g'ri. Bu nuqsonlar bo'lajak bolaning otasiga ham taalluqli. Shuning uchun ham homiladorlik boshlanishidan avval er-xotin birgalikda tibbiy ko'rikdan o'tishlari, o'z sog'liklari haqida qayg'urishlari, sog'lom oila shakllanishiga mas'uliyatli yondashib, keyin farzand ko'rishga harakat qilishlari lozim. Aslida ayol kishi ona bo'lishni maqsad qilishi bilanoq shifokor huzuriga borishi tavsiya qilinadi. Ularni tibbiy ko'rikdan o'tkazishning negizida ham aynan sog'lom onalik yotadi. Onalik ostonasidagi ayollar nafaqat yosh oila bekalari, balki 2-3 farzand xohishidagi ayollar ham ekanligini hisobga olsak, bu borada umumiy xulosa olishga to'g'ri keladi. Ayol o'zini sog'lom hisoblagan taqdirda ham qon bosimini o'lchashi, umumiy tekshiruvlardan o'tishi shart. Umumiy tahlillar topshirilgach, tahlillar kamqonlik, buyrak, yuqori qon bosimi, surunkali, o'tkir bakterial yoki virusli infeksiya kabi yashirin kechuvchi kasalliklarni aniqlashda yordam beradi. Ayniqsa homiladorlik davrida tanada boshqa kasallikning zo'rayishi holati bilan to'g'ri kelmasligi kerak. Infeksiya bor yo'qligini tekshirish uchun qindan ajralma, mazuk olinadi. Shuningdek, laboratoriyada umumiy qon tahlili, umumiy peshob tahlili, biohimik tahlillar, qon guruhi va rezus faktor aniqlanadi. Tug'ruq majmuida asoratli kechuvchi homiladorlarni davolash, ularga tibbiy yordam ko'rsatish maqsadlarida homiladorlar patologiyasi mavjud bo'lib, bo'lim 20 o'ringa mo'ljallangan. Bo'limda muddatidan oldingi tug'ruqlarga, ekstragenital kasalliklari mavjud bo'lgan homiladorlarga, tug'ruqqacha suv ketish xavfi bo'lgan homiladorlarga, rejali kesar kesish jarrohlik amaliyoti o'tkazilishi kerak bo'lgan homiladorlarga. 34-37 hafta oralig'idagi asoratli bo'lgan homiladorlarga oliy toifali shifokorlar tomonidan malakali tibbiy yordam ko'rsatiladi. Bo'lajak onalarga sog'lom turmush tarzini tatbiq qilgan holda parhezga temir va foliy kislotasini kiritib, to'g'ri ovqatlanish, chekish va alkogol iste'mol qilishning zararlari haqida maslahatlashish yo'li bilan homiladorlik davridagi asoratlarni rivojlantirish xavfini kamaytirishga erishish mumkin.
O'zini parvarish qilish o'zini yaxshi his qilish deganidir. Lekin baribir yoshning o'tib borayotganligi sog'liqda ba'zi bir noqulayliklarni tug'dirishi mumkin. Og'riqlar, darmonsizlanish, tanadagi fiziologik va gormonal o'sishlar natijasidir. Ginekologiya bo'limi 20 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, tashxislash va davolash jarayonlari yuqori texnologik zamonaviy moslashtirilgan standartlar asosida olib borilmoqda. Bo'limda tuxumdon kistasi, bachadon miomasi, bachadon shilliq qavatining yallig'lanishi, bachadondan disfunksional qon ketgan bemorlar, plastik operatsiyalar, ixtiyoriy jarrohlik kontrasepsiyasi kabi holatlarda ayollar davolanadilar va zarur bo'lgan jarrohlik amaliyotlari bajariladi. Tug'ruqxona 2-chi darajali perinatal yordam ko'rsatish muassasasi bo'lib, homiladorlar, tug'uvchi ayollar, tuqqan ayollarga chaqqon va okila doyalar, shifokorlar, malakali akusher-ginekologlar tomonidan maxsus xona, vaziyat, sharoitda xizmat ko'rsatiladi. Dard deb nomlangan tug'ruq haqida onani ogohlantirib, og'riq turi haqida homilador ayolga ma'lumot beriladi. Dard tug'ilajak bolaning jinsiga, homilador ayolning tabiatiga ham bog'liq bo'ladi. Onada bolaning pastga tortish sezgisining og'riq tarzida kuchayishi yoki qovuqning pastga tortib og'rishi, bel sohasidagi o'shiq og'riq, qorinning noaniq og'rig'i, oyoqning tizzasiga qadar yoyilib tarqalishi tug'ruq dardi hisoblanadi. Ayol klinik tahlillar bilan umumiy ko'rik qilinadi, ultratovush tekshiruvidan o'tkaziladi. Tug'ruqda doyalar va tug'ruq hamrohi qatnashadi. Malakali yordamni tug'ayotgan ayolga oliy toifali akusher-ginekologlar va doyalar ko'rsatadi. Birinchi tug'ruq zalidagi homiladorning 3 nafar qizi bor. Endilikda o'g'il farzand kutmoqda. Ultratovush tekshiruvida chaqaloqning jinsi o'g'il ekanligi aniqlandi. Demak, bola tug'ilishga, ona tug'ishga tayyor. Nihoyat, intizorlik bilan kutilgan daqiqalarga yetib keldik. Ajabo, Allohning mo'jizasi, tajribali akusher-ginekologlarning mashaqqatli mehnatlari zamirida o'g'il farzand dunyoga keldi. Ota-ona va yaqin qarindoshlarning quvonchi bag'oyat cheksiz. Tug'ruq asoratsiz o'tdi. Ona va bolaning sog'ligi qoniqarli. Chaqaloq tug'ilishi bilan uni ona ko'ksiga qo'yishadi. Bola ilk bor ona hidini, ona mehrini his etadi. Ayniqsa o'g'iz suti bilan bolaga ona muhabbati singdiriladi. Darhaqiqat, farzand dunyoga kelishi har bir oila uchun katta bir quvonch. Bu quvonchli onlar oilalarda turlicha nishonlaniladi. El-u yurtga ma'lum qilish uchun turli marosim va tadbirlar o'tkaziladi. Shirintil, chaqqon qo'l, yugurik oyoq, ko'rkam yurish-turish, nazokat ila nafosat, orastalik, ko'ngli kenglik, sabr ila bardosh, kasbiga sadoqat, bilimlilik, bemorlarga g'amxo'rlik bugungi kun shifokorining eng go'zal xislatlari hisoblanadi. Ravshanoy Baltabayeva 1994-yildan buyon tug'ruq majmuida chaqaloqlar bo'limining neonatolog shifokori. U o'z ish faoliyati davomida ko'p yillardan beri onalar va bolalar salomatligini yaxshilash borasida fidokorona mehnat qilib kelayotgan oliy toifali shifokor hamda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan sog'liqni saqlash tizimidagi islohotlarning faol targ'ibotchisidir. O'zbekistonda amalga oshirilayotgan sog'lom ona, sog'lom bola milliy dasturining muhim qismi bo'lmoq, kasallikka chalingan bolalarga ixtisoslashgan tibbiy yordam ko'rsatishda tashxis qo'yish va davolashning ilmiy asoslangan zamonaviy uslublarini amalga joriy etishda xalqimizga sidqidildan xizmat qilmoqda. Har bir tuqqan ayolga chaqaloqni qanday qilib parvarishlash kerak, ko'krak sutining ahamiyati to'g'risidagi ma'lumotlarni berib boramiz. Bu bir odamning ishi emas. Bizani bu ishimiz juda mashaqqatli. Vrach akusher-ginekologlar, vrach neonatologlar, hamshiralar komanda bo'lib ishlaymiz. Buning uchun biz kecha kunduz mehnat qilamiz. Men bu sharafli kasbim bilan faxrlanaman. Barchangizni bahor ayyomi 8 mart bilan tabriklayman. Tug'ma kasalliklar natijasida ayrim organ yoki sistemalarning chala, ba'zan to'la rivojlanmasligi, masalan, qo'l va oyoqlarning butunlay yoki qisman rivojlanmasligi, organ va sistemalarning odatdagidan kuchliroq rivojlanishi, masalan, qo'l va oyoq barmoqlarining ko'p bo'lishi, tok ko'zilik, organning odatdagi joydan boshqa joyda joylashishi kabilar kuzatilishi mumkin.
Ba'zan tug'ilgan bolalarning yuqori labida kemtik bo'ladi yoki yuqori tanglayi rivojlanmay qoladi. Bu tug'ma kamchiliklar embrionga parazitlarning salbiy ta'siri va irsiy xususiyatlardan kelib chiqadi. Tug'ma kasalliklar ayrim organ va sistemalar rivojlanayotgan vaqtda hosil bo'lishi mumkin. Ko'p tug'ma kasalliklar egizaklarda simmetrik yoki asimmetrik holda bo'ladi. Shu kabi kasalliklarni davolashda vrach-neonatolog Remajon Nurmetovaning xizmatlari davlatimiz tomonidan yuksak baho va bir qancha ko'krak nishonlari bilan taqdirlandi. ...1996-yilda Sağlam Avlad uchun xalqaro xayriya jamg'armasi da ham faoliyat yurita boshladim. Men mana shu jamg'armada faoliyatim tufayli 2013-yilda Sağlam Avlad uchun xalqaro xayriya jamg'armasining 20 yilligi munosabati bilan o'tkazilgan konferensiyada meni kichkina xizmatlarimni katta baholab turib, mana shu mehnat shuhrati ordeni bilan taqdirlandim. Men mana shu fursatdan foydalanib, xalqaro xotin-qizlar kuni bilan barcha ayollarimizni muborakbod qilaman. Yashashdan hech ma'no bo'lmaydi. Bu dunyoda ona bo'lmasa Bu dunyoda ayol bo'lmasa, yozilarmi she'ru dastonlar, tug'ilarmi yurtga posbonlar, bu dunyoda ona bo'lmasa, bu dunyoda ayol bo'lmasa. UNICEF tashkiloti tomonidan chaqaloqlar patologiyasi bo'limiga berilgan fototerapiya apparati qonda sariqlik, bilirubin miqdori oshganda qo'llaniladi. Apparat davolanayotgan chaqaloqlarda o'z samarasini berib, ijodiy natijalarni ko'rsatmoqda. Operatsiyadan so'ng intensiv terapiya va doimiy nazorat o'tkazish maqsadida bemor bolalar reanimatsiya bo'limiga yotqiziladi. Shuningdek, reanimatsion chora-tadbirlarga zarur bo'lgan bemor ayollar va bolalarga bu joyda tezkor muolajalar bajariladi. Bo'limda ular shifokorlar tomonidan doimiy nazorat qilinadilar. Bo'limga 30 yillik ish tajribasiga ega bo'lgan oliy toifali shifokor Tojiboy Xudoybergenov mudirlik qilmoqda. Kechani kecha, kunduzni kunduz demay, tunu kun beminnat xizmat qilayotgan Shifokorlarimiz nafaqat kasallikni davolashga, balki uni barvaqt oldini olishga ham alohida e'tibor qaratmoqdalar. Bo'lim davlatimiz tomonidan Salomatlik 1 va Salomatlik 2 dasturi bo'yicha tibbiy asbob-uskunalar bilan ta'minlangan. Bog'ot tuman tibbiyot birlashmasi tug'uruq majmuiga 1-chi toifali akusher-ginekolog Murotov Dilmurod Shanazarovich mudirlik qilmoqda. Murotov Dilmurod Shanazarovich 1981-yilning 16-sentyabrida Xorazm viloyatining Bog'ot tumanida tug'ilgan. Maktabni a'lo baholarga yakunlagach, 1998-yildan 2005-yilgacha 2-chi Toshkent davlat tibbiyot institutida tahsil olgan. 2005-yildan 2007-yilgacha Respublika akusherlik va ginekologiya ilmiy tekshirish instituti klinik ordinatori 2007-yildan 2008-yilgacha Bog'ot tuman markaziy kasalxonasi tug'ruq kompleksi navbatchi akusher-ginekologi 2008-yildan 2009-yilgacha Bog'ot tuman markaziy kasalxonasi tug'ruq kompleksi ginekologiya bo'limi kunduzgi akusher-ginekologi 2009-yildan shu kungacha Bog'ot tuman tibbiyot birlashmasi tug'ruq majmuasi bo'lim mudiri Bog'ot tuman bosh akusher-ginekologi shuningdek 2016-yildan hozirgi kungacha Bog'ot tuman tibbiyot birlashmasi onalik va bolalikni muhofaza qilish bo'yicha bosh vrach o'rinbosari lavozimida faoliyat ko'rsatmoqda. Oilali, bir nafar o'g'il va bir nafar qizlari bor. Rafikasi Jafarova Gulandom Kamilovna Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filiali klinik ordinatori. Shonazar ota va Margamjon ona hozirda nafaqadalar. Faol tug'ruq faoliyati kuzatilmaganda tug'dirish usuli kesar kesish deb nomlanadi. Tug'ruq jarayonida dardning to'xtashi yoki susayishi yoxud dard kuchayganda, suv ketgandan keyin ham bolaning kelmaslik hollarida, homilaning notabiiy kelishida, homila rivojlanishidan orqada qolganda, agar bola qo'li bilan kelib qolsa yoki shu kabi boshqa holatlarda ortiqcha urinishlarsiz onani kesar kesish bilan tug'dirish lozim. Yangi tug'ilgan chaqaloq organizmi tabiiyki kuchsiz, tashqi ta'sirlarga ta'sirchan. Tibbiyot erishgan yutuqlardan biri chaqaloqlarda yuqumli kasalliklarga qarshi emlash choralarini tatbiq etganidir. Siz onalar esa bunga e'tiborli bo'ling. Bolalaringizni o'z vaqtida emlating.
Bog'ot tuman tibbiyot birlashmasi tug'ruqxona bo'limi mudiri Dilmurod Murodov boshchiligida ishlab kelayotgan tug'ruqxona xodimlari katta ko'pchilik ayollarni tashkil qiladi. Butun o'zbekistonlik ayollarni xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Bog'ot tumani tibbiyot birlashmasi tug'ruqxona bo'limidan bundan keyingi ishlarda ulkan-ulkan zafarlar kutib qolamiz. O'z ustida tinmay izlanadigan tajribali akusher-ginekologimiz kasb mahorati bo'yicha muntazam malakasini oshirib kelmoqda. O'quv seminarlar, treninglarda ishtirok qilib, O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligining sertifikatlari bilan taqdirlangan. Jumladan, zamonaviy kontratsepsiya usullari, yoshlarga do'stona munosabat, reproduktiv salomatlik bu nima? Tuman sog'liqni saqlash tizimini kuchaytirish, samarali perinatal parvarish, sog'liqni saqlash tizimini boshqarish, antenatal parvarish Dalillarga asoslangan tibbiyotga kirish, shu kabi mavzularda bir qancha o'quv seminarlarda 2013-yilda O'zbekiston akusher-ginekologlari 8-sezida qatnashgan. Ishchan, fidoyi, kamtar va samimiy, tashabbuskor inson Dilmurod Murodov ish faoliyati davomida onalik va bolalikni muhofaza qilish yo'lida astoydil ter to'kib samarali mehnat qildi. Homiladorlikda kasallikni barvaqt aniqlash, oldini olish, davolashda sog'lom bolalarning tug'ilishiga erishdi. Yurtimiz ravnaqiga hissa qo'shdi. Barcha kuch va imkoniyatlarini tug'ruq majmuining gullab yashnashiga bag'ishida qildi. Hozirda shu tug'ruqxonamizda 220dan ziyod ishchi xizmatchi, o'rta va kichik tibbiy xodimlar va shifokorlar xizmat qilib kelmoqda. Tug'ruq majmuamiz 2 darajali hududiy perinatal markaz bo'lib, shu Xonqa, Xazaras tumanlari va Pitnak shahrini asoratli homiladorlarga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Oliy toifali malakali shifokorlar asosiy qismini xizmat ko'rsatib kelmoqda. Bundan tashqari shu ko'krak nishonlari bilan taqdirlangan shifokorlarimiz ham bor. Viloyatimiz va respublika ayollarini shu fursatdan foydalanib shu xotin-qizlar bayrami bilan tabriklayman. Hamisha sog' bo'lsinlar. Hamisha shu sog'lom bo'lib, sog'lom farzandlari dunyoga keltirilishini tilakdoshman. Xalqimizda bog' kamoli bog'bondan degan hikmat bor. Har qanday korxona yoki tashkilotning ish rivoji, qo'lga kiritayotgan yutuqlari albatta rahbarning ishbilarmonligiga bog'liq. Xuddi shu fazilatlar Dilmurod Murodovda to'la mujassam bo'lgan edi. Talabchan va g'amxo'r, ishiga hamisha ijodiy yondoshuvchi Bog'ot tuman tibbiyot birlashmasi tug'ruq majmui bo'lim mudiri, tuman bosh akusher-ginekologi Murodov Dilmurod Shanazarovichning xalqimizga qilayotgan fidokorona xizmatlari albatta tahsinga maqtovga loyiqdir. Ona va bola salomatligini saqlashda qat'iyat va shijoat bilan xizmat qilayotgan shifokorlarimizga omadlar tilab, el dardiga esh bo'layotgan farzandlarni tarbiyalagan ota-onalariga rahmatlar aytamiz. Shifokorda burgutning ko'zi, ilonning danoligi, ayolning qo'li bo'lishi shart degan edi tibbiyotning otasi Abu Ali ibn Sino. Biz aynan bu o'xshatishni Bog'ot tuman tibbiyot birlashmasi tug'ruqxona bo'lim mudiri Dilmurod Murodovdan topdik. Barcha-barchangizga xuddi Dilmuroddek el dardiga esh bo'ladigan, o'z kasbining fidoyisi, eng asosiysi barcha-barchaga kerakli inson bo'lish baxti nasib qilsin. Xulosa shuki, hayoti dunyoda Allohning zikri va shukrini tilidan qo'ymagan, atrofdagilarga yaxshilik, quvonch, mehr ulashgan, shukr Allohni omonat bilganlarning yuzlari hamisha yorug' bo'lg'usidir. Ko'rsatuvni tayyorlashda bizga yaqindan yordam bergan Xorazm viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasiga, Bog'ot tuman tibbiyot birlashmasi bosh hisobchisi Yashimbek Qurbonovga, tug'ruq majmui katta doyasi Sayyora Masharipovaga, tug'ruq majmui ginekologiya bo'lim jarrohlik hamshirasi Marhabo Bobojonovaga ijod Di jamoamiz nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Zero sog'lom farzand nafaqat ota-onasining ko'z quvonchi, balki yurt kelajagidir. E'tiboringiz uchun rahmat. Odamlar